Heyo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Java Craft. Kanalga obuna, videoga like bosib keting. Bugun eng qiziqarli videolar, bugun bizda like bloklar olamidamiz. Bugun biz like bloklardan turli narsalar tasodifiy qani bo'lmasam ketdi. Mana endi biz videoni boshlab oldik. Endi ko'rishingiz mumkin, boshlaymiz. Qo'yib qo'yaylik, xalaq beradi. Birinchi tasodifiy narsa, boshidan endi yondik. Yondik. Endi kutib turamiz. Boshidan boshlandi, ana. Ko'rishingiz mumkin, qo'lga yaxshi ko'p daraxtlar berib qo'ydi. Endi biz ulardan versak narsalar qilib olamiz. Ko'rishingiz mumkin, mana shu Ender portalga biz maqsad borishimiz kerak. Shuning uchun orolni kattalashtiramiz. Sizlar uchun 1 soniya. Qani ketdi. Mana bo'ldi, orol kattalashtirildi. O'zi ham kech tushib qolibdi. Qani bo'lmasam sandiqga narsalarda kirka yo'q bo'lib qolibdi. Ha, kirkam sinib qolgandir-da. Endi boshladik sindirishni. Qani nimalar tushar ekan? O, ayiq. O, birimiz ikkita ekan. Davay jangga. O, davay ayiqlarga qarshi jang. O, ayiqdan baliq tushdi. Baliq yeydi. Davay go'sht va jangga taklif qilamiz. O, ana jangga tushib ketish kerak. Va tushib ketdi. Yana ikkitami? Minecraft biz ustimizdan kulyaptimi? Ko'rishimiz mumkin, yana o'ldirib, yana o'ldirib, ish qilib yuzga kirib ketdi. Yana o'ldi. O'zim ham tushib ketdim. Ha, hech narsa qilmaydi, yana qayta tirilamiz. Mana shunaqa lucky blocklar o'ynashingizni xohlasangiz, Minecraftda, Telegramdagi kanalimizga o'tib qo'ying. O, men lava deb o'yladim buni. Lava emas ekan. Va bloklar ekan. Unda men boya nimadan yondim? Chaqmoq urgandan yonganman. Yig'ishtirib olamiz. Yon atrofda keyin boshlaymiz. Buni ham olib tashlaymiz. Endi like blokka qaytamiz. Nima tushar ekan? Eng yomon ko'rgan, voy. Tushib ketdim-ku. Bo'ldi, tepadan boshlandi. Obuna bo'lib qo'ying. Qani ketdi. Endi bularni asta yo'q qilish kerak. Mana bu yaramaslarni yo'q qilib tashlaylikchi. Oho, mana dahshat qiyin bo'ldi lekin. Ko'ramiz. Bo'ldi, yo'q bo'ldi. Yo'q qilib tashladik. Endi like bloklarda o'zini sindirishga o'tamiz. Qo'lda bo'lsa ham. Bo'l. Haja, shuncha narsa, nima qilay? Yoqamiz, yoqib chiqamiz. Moblar paydo bo'lmasligi uchun. Sigirlarimga tegmaydi-da moblar. Shuning uchun hamma yerda chip-chiroyli qilib chiqish kerak. Oh, ketdi. Buyukka ham qo'ysak, oh, chiroyli bo'ldi, chiroyli, chiroyli. Uni ikkita sigir bor. Vo, branjilet berdi olmosdan. Oh, zachirovanный ekan. Protik 1 bilan shimga 2 berildi. Nima ekan bu? Voy, bekor qildim-u. Voy, aja, dahshat qiyin-ku bu. Endi qanday o'tamiz bundan? Tursak o'tib ketsa kerak. Astalashish ham beribdi. Haja. Buni tezlashtirmasak bo'lmaydi-ku endi. Tezlashtirishimiz kerak-da. Hech narsa yo'qmi? Sigirlarim ham Zararyapti. 6 minut astalashish. Ancha kutishimizga to'g'ri keladi bularda. Oho, astalashganini ko'ryapsizlarmi? Nima qilar ekanmiz? Qilichni qo'yib, qilichni nima qilaman? Mana uni qo'yib qo'y. Lestovkani taxta olish kerak. Davay, endi kirka yasashga to'g'ri keladi. Nima bo'ldi? Shuni bo'lmayapti. Yana yasab qo'ydim sandiq. Mayli. Zalda ko'p qilib solib qo'yamiz bu hammasini, kerakmas narsalar. Yeydigan narsa ko'p menda. Yeydigan narsadan xavotir yo'q. Bu nima ekan? Tezlashish bersa ekan yaxshi bo'lasdi-da. Nima bo'ldi? O, kuchlik 2 berildi. Bemalol zombi nima paydo bo'lsa, dahshat zo'r ura olamiz, tez ura olamiz. Shuning uchun baribir astalash turibdi-da, ketgani yo'q. Ajoyib kutamiz. Baribir o'chib qoldi. Yo'lakcha bo'ldi. Jonimiz 1%. 1.5, 1, 1.5, 1 bo'lib o'ynayapti. Haja, endi nima qilamiz? Yana shunday bo'lib turaveramizmi? 4 minut qolibdi. 4 minutdan ancha vaqtda. Undan ko'ra kirka yasash kerak. Astalashga 4 minut. Asta 4 minut asta o'tirish kerak-da. Undan ko'ra qo'yinglar, Oringlar. Sehrgarlik 3 dan hech narsa yo'q, davay. Sindirishga harakat qilamiz. Uni sigir dahshat asab ketagyapti sigir. Astalikni qaranglar, sindirib ko'raylikchi, sinsinda. Zo'r narsa tushsin, tushsin. Sinsin, sin. Sin. Sinib ketdi. Tezlashdi, tezlashdi. Nimalar tushdi? Ko'rikchi. Ajoyib zo'r narsalar tushdi-ku. Qani kiyib ko'ramiz. To'xtanglar, mana ular. Hech narsa yo'qmi? Dinamit, minamit. Bo'ldi, sindirib tashlaymiz. Baribir kerakmas narsa ekan-ku, sindirib tashlayveramiz. Hammasini olib tashlashimiz kerak. Xalaq bermasini solib qo'yik. Hozir tezlikda lucky bloklarni ochish boshlaymiz. Nima tushdi? Nima tushdi? Yana shular tushdimi? Bekor. Yo'q, bo'ldi, nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Yo'q qilishimiz kerak-da, tez-tez, ko'p-ko'p. Sandiq ochilib ketaveryapti asli. Buni ularda yo'q. Telegramda Java Craft deb qidirsangiz, sizlarga zo'r narsalar, shunaqa o'yinlar deb tashlab qo'yaman, modlarni. Bemalol xohlagan Minecraftlaringizni o'ynasalaringiz bo'ladi. Nima tushdi? Zachirovanniy kirka tushdi. Toshdan bo'lsa ham. Men uchayapman deb qulashni qaranglar, yana quladim. Zato ertalab bo'ladi. Aytdimmi, ertalab bo'ladi deb. Har qulashda ertalab bo'ladi-da. Nima tushdi bu yoqqa? Ne farqi yo'q. Voy, skeletlar. Skeletlar dunyosi ketdi. Skelet. Bolalar, videoni to'xtatamiz. Bu birinchi qism edi. Sizlarni ikkinchi qismda kutib qolaman.